Трансвагинальный datchik bilan bachadon hamda tuxumdonlarni tekshirish naqadar xavfli? Aynan shu savol bilan bizga ko'pchilik qizlarimiz murojaat qiladi va tekshiruvga kelishganda ham bundan birmuncha hayiqib turishadi. Aslida esa aynan ushbu tekshiruv usuli mutlaqo bezarar hisoblanadi, chunki aynan трансвагинальный datchigimiz матка hamda придатка larni ko'rish uchun ma'lum miqdordagi chastotada ishlaydi. Трансвагинальный tekshiruv usulida datchigimizni boshlang'ich 1-1,5 santimetr qismdagi mutlaqo kichik qismigina o'sha bachadon o'ylik yo'liga kiritiladi hamda tekshiruv olib boriladi. O'shaning uchun opa singillarimiz, agar sizlarni ginekolog УЗИ tekshiruvga jo'natgan bo'lsa va aynan трансвагинальный ultratovush tekshiruvidan o'tib kelinglar deb buyurgan bo'lishsa, bundan aslo hayiqmanglar. Sababi bu bezarar usul hisoblanadi va hech qanday sizning sog'lig'ingizga zarar keltirmaydi.